2025 yil 1 maydan boshlab tabiiy va sun'iy suv havzalarida faqat tezlikni avtomatik pasaytirish uskunasi bilan jihozlangan motorli va elektromotorli suv transport vositalaridan foydalanishga ruxsat beriladi. Shuningdek, mazkur transport turlarida harakatlanishda GPS uskunasi o'rnatilgan hamda milliy GPS monitoring va navigatsiya tizimiga ulangan bo'lishi kerak. Bu bo'yicha Vazirlar Mahkamasining qarori qabul qilindi. Mazkur hujjat suv havzalarida turizm xizmatlarini rivojlantirish, shuningdek, fuqarolar hayoti, sog'lig'i va xavfsizligini ta'minlash hamda suv resurslari ifloslanishining oldini olishi kutilmoqda. Shuningdek, qaror bilan suv transport vositalarining maksimal tezligi 40 km/soat, kemalar to'xtash joylari hamda aholi turar joylari chegaralarida 20 km/soat, plyajlar va aholining ommaviy dam olish joylarida esa 5 km/soat etib belgilandi. Bundan tashqari 2025 yil 1 yanvardan boshlab yuridik va jismoniy shaxslar suv transporti vositalaridan foydalanib, atrof muhit ifloslantirilgani uchun yillik kompensatsiya to'laydi. Bundan elektromotorli suv transport vositalari mustasno. Xususan motorli qayiq va gidrosikllar uchun bazaviy hisoblash miqdorining 10, kater uchun 15, yaxtalar uchun esa 25 baravari miqdorda to'lov undiriladi. Shundan so'ng suv transportida yillik texnik ko'rikdan o'tkaziladi. Kompensatsiya mablag'lari ekologiya jamg'armasiga o'tkaziladi va suv havzalari ifloslanish darajasi kamaytiriladi.